Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugungi videorolikim orqali sizlarga qanday qilib FPS ni yuksaltirish, ya'ni kuchaytirishni o'rgataman. Masalan, 20 FPS dan 60 FPS ga, 70 ga o'xshash balandroq FPS ga ko'tarishni o'rgataman. FPS nima? FPS bu videolarda, o'yinlarda o'yin o'ynayotgan, o'ynab yurgan odamlar juda ham yaxshi biladi, juda ham kerakli narsa bu FPS hisoblanadi. Oyunda tez bo'lishi uchun xizmat qiladigan narsa. Masalan, FPS sekundiga kadrlar soni. Kadrlar soni sekundiga qancha ko'p bo'ladigan bo'lsa, shuncha siz o'yin o'ynashingiz masalan yaxshi bo'ladi, tez bo'ladi. Mana hozir sizlarga ko'rsataman. Mana bu yerda men PUBG emulyatorda ochganman, 24 FPS turibdi. Endi mana shu FPSni hozir sizlar bilan nastroyka qilib oshirib ko'ramiz. FPS bu yerda yo'q. Masalan, hozir nastroyka qilmasimni oldim. Trenirovka rejimiga kirib turib, mana sizlarga ko'rsataman FPSimni. Mana boshda menyuda 24-26 FPS chiqib turdi. Endi mana hozir bu yerda o'zingiz bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Spetsialni normal Wi-Fi dan chiqarib tashlab, normal kabelni, normalni kabel internetdan uzib turib, oddiy mobilni setda telefondan Wi-Fi chiqargan holatda mana tekshirib ko'ryapman, chunki shtobi har xil internet bo'ladi, kimdadir internet tez yoki kimdadir sekin bo'ladi. O'sha boshda yuqorida ta'kidlab o'tganimdek, kimdir konkretni normalni tez internetdan kirib turib, kimdir esa har xil internetdan kiradi, har xil kompyuterdan kiradi. Shuning uchun bu yerda o'sha o'zi kutgan, o'zi xohlagan FPS olmasligi mumkin. O'sha FPS chiqmasligi mumkin o'yinda. Chunki videoda ko'rsatayotganlar ko'pchiligi interneti va nimasi kompyuteri kuchli bo'lganligi uchun o'zlari xohlagan o'sha maksimal FPS chiqaradi. Mana bo'ldi, mana FPS tez bo'ldi, mana tezlashdi. Endi bemalol o'ynashingiz mumkin dedi. Lekin mana ko'rib turganingizdek 34-28 dan yuqoriga, balandga bizning FPSimiz chiqqan yo'q mana. Buning uchun aziz do'stlar, birinchi navbatda kompyuterimizdan butun keraksiz siz doim foydalanmaydigan narsalarni o'chirib chiqishimiz kerak bo'ladi. Mana buni oddiy usuli svoystvoga kiramizda raspolojeniya fayl. Hop, qisqa qilib aytganda мой компьютер управлениясiga kirib olasiz. Mana shu holatda управлениясiga kirib olganingizdan so'ng служба и приложения degan joy bor. Службаni ochib olasiz. Shu službalarga yaxshilab e'tibor bering do'stlar. Bizda bu yerda qaysi službalar bizga kerak emas, qaysi službani biz misol doim ishlatmaymiz, ana shu službalarni qarab turib o'chirib chiqish kerak bo'ladi. Masalan, mana Huawei HisSight Service. Endi bu programma sizda bo'lmasligi mumkin, lekin men mana shu službani hozir mana bu yerdan отключить qilib o'chirib qo'yaman, chunki bu služba kerak emas. Misol uchun sizda mana shunday keraksiz službalar bo'lsa, bemalol sistemaga daxl qilmaydigan, sistemadan boshqa službalar bo'ladigan bo'lsa o'chirib chiqishingiz mumkin. Mana TeamViewer'da službasi bor ekan, uni ham o'chirdim. Chunki u služba menga kerak emas. Xo'p, yaxshilab qarab chiqasiz. Bu yerda masalan sizga ko'proq kompyuterda internet bilan ishlaganingiz yoki o'yin o'ynagan paytingizda qaysi službalar sizga ko'proq xalaqit beradi, o'sha službalarni o'rganib chiqing aziz do'stlar. Va o'rganib chiqishni yo'li ham oson. Masalan, kompyuter dispetcher zadachasiga kirgan paytingizda mana bu yerda yozib qo'ydi: NCPN, pamet, disk, set, eng ko'p qaysi nima olayotgandi, masalan qaysi приложение olayotgandi. И bu yerdan siz службаga kirishingiz mumkin. Службаga kirgan paytingizda turli xil kerakli bo'lgan службалар chiqib keladi. Bu yerdan siz bemalol sizni kompyuteringizga zarar berayotgan službalarni bilib olishingiz mumkin bo'ladi. Mana endi bu yerda ko'p službalar assamblina qilingan, ya'ni o'chirib qo'yilgan, lekin ba'zi bir momentlarda ishlab ketishi mumkin.
bazı bir momentler deganimda ham masalan slujba o'chib turadi. Slujba o'chib ostanovleniya to'xtatilgan holatda turadi. O'ziga xohlagan paytda kerak bo'lgan paytda kompyuter internetga ulangan paytda slujba har xil o'zini obnovleniyasi bo'ladi yoki o'ziga kerakli fayllar bo'lgan paytda avtomatikki ishlab o'sha narsalarni tortib olishi mumkin. Endi bu yerda mana fax degan slujbani toping do'stlar. Fax degan slujbani topib obligatsiyali bu faxni отключить qilib o'chirib tashlang. Chunki kompyuterimizda ko'pimiz fax qo'llamaymiz, masalan, o'yin o'ynayotgan paytda boshqa paytlarda. Ikki mana eng asosisi center obnovleniya Windows'ni doim o'chirib qo'ying. Chunki center obnovleniya Windows kerak emas. Bu birinchidan kompyuterni qotiradi, ikkinchidan bizning internetimizni ham sekin ishlashiga sababchi bo'lgan eng katta slujba mana shu hisoblanadi. Endi bu yerni bemalol zakrit qilishimiz mumkin. Sizlarga aziz do'stlar yana bir eslatib o'tmoqchiman. Mana men kompyuterimning xarakteristikasini sizlarga ko'rsataman. Internetda juda ham ko'p videolarni qidirganimda, juda ham ko'p videolar ko'rganimda shu narsalarni amin bo'ldimki, u gamerlar kompyuteri o'ta slashkin kuchli kompyuterlar. Masalan, video kartasi 4 GB, protsessorlar, hamma narsasi vabshe kuchli kompyuterlar hisoblanadi. Shuning uchun o'shalar FPS'ni orttirdik deyapti-da, kompyuterda ko'p nastroykalarni qisib qo'yapti, FPS'ni biz orttirdik deb turib video chiqaryapti. Endi ularni ham bir hisobdan qilayotgan ishi to'g'ri, misol uchun balki shu yo'l bilan FPS'ni orttirgandir, lekin mana meni kompyuterimda xarakteristikasiga kirsangiz, mana Intel Core i5-4200-1060 Hz dan bu juda o'ta kuchli tosh emas, chunki hozir bundan ham zo'r toshlar chiqib ketgan protsessorlar. Operativka 8 GB'li razryad 64 sistema, obligatsiyali shunaqa bo'lishi kerak. O'yin o'ynash uchun doim 264 bo'lsa qulay bo'ladi. I yana bitta narsa, meni video kartamni hajmi esa 2 GB hisoblanadi. Kompyuter Acer notebook. Masalan, kompyuterda notebook bo'lgan paytda notebooklar obligatsiyali o'yin o'ynayotgan paytda qotadi, masalan. Unaqa domashni kompyuterga o'xshagan bir igrovoy kompyuter emas, lekin shunday bo'lgan taqdirda ham bugun biz ba'zi bir nastroykalar orqali PUBG ni FPS'ini orttirishga harakat qilyapmiz. Endi gapni cho'zmasdan birinchi programmamizni ishga tushiramiz. Mana birinchi programmaga kiraman. Bu programma linkini pastda qoldiraman. Video pastda opisaniyada. Bu programma nima ish bajaradi? Bu programma Quick, ya'ni Quick KPU, ya'ni Quick KPU programmasi bizga nima qilib beradi? Bu programma bizga kompyuterimizni o'yinga moslab beradi. Masalan, qanday desam bo'ladi? Kompyuterimizda ishlatayotgan paytimizda kompyuterimizning umri uzoqroq bo'lsin, kompyuterimizga nagruzka tushmasin deb kompyuterimizni doim anaqa mana bu protsessorda ishlashi, video kartani ishlashi, operativkalar ishlashlarini bekitib qo'ygan bo'ladi. Ma'lum bir miqdorda chegaralab qo'ygan bo'ladi nagruzka tushmasligi uchun. Bu programma orqali mana diqqat sizlarni ogohlantirib o'taman. Agar bu programmada biz hammasini maksimal qilib ko'taradigan bo'lsak, kompyuterimizga ozgina nagruzka tushishi mumkin. Lekin o'yinda kerakli yetarli FPS olishimiz mumkin. Kim agar normal FPS olmoqchi bo'lsa, mana shu kompyuterimizda mana programmaga kirganimda menda mana bu narsa 95% edi. Mana bittasi 70%, bittasi 100% turgandi. Performance. Mana shu narsalar siz hammasini use qilasiz, bo'ldi. Bu yerda boshqa hech qanday nastroykaga tegmaysiz va apply qilasiz. Bo'ldi, mana nastroykamiz saqlanib qoldik. Yana programmaga qayta kirib tekshirib ko'ramiz va programma bizga nima deydi? Mana, okey. Hammasi 100 bo'ldi do'stlar. Xo'p, aziz do'stlar, mana keyingi qiladigan nastroykamiz. Biz kompyuterimizni maksimal skoristga olishimiz kerak. Masalan, keraksiz effektlar bo'ladi kompyuterga, o'sha qotadigan. Va sizning kompyuteringiz slabiy bo'lsa, mana o'rtacha, mana shunaqa holatda bo'lsa, kuchli igrovoy kompyuter bo'lmaydigan bo'lsa, o'sha nima cheklovlarni kompyuterimizga qo'yishimiz kerak, o'sha qanday keraksiz effektlar, keraksiz rasmlar, shunga o'xshash
narsalarni. Endi bu yerdan yana mo'y kompyuterimizni svoystvasiga kirib olamiz. Svoystvasiga kirib дополнительный параметр системы qilamiz va bu yerdan быстро действие degan joyga kiramiz. Быстро действие kirib turib обеспечить на лучшее быстро действие bosamiz. Buni bosganimizdan so'ng mana bu yerda har xil animatsiya va kerakli narsalar o'chib ketadi. Buni OK qilamiz. Buni ham OK bossak, kompyuterimiz har xil tenlar, har xil animatsiya shunga o'xshagan narsalar kompyuterimizdan o'chib ketdi. O'chib ketganligi uchun mana kompyuterimiz yana ham xudo xolasa tez bo'ldi. Endi yana bitta oxirgi qiladigan ishimiz do'stlar, kompyuterimizni orqa plandagi mana shu o'yin o'ynashdan oldin orqa plandagi hamma keraksiz, o'zingiz keraksiz deb o'ylagan programmalarni dispetcher zadachiga kirib turib, sinab zadacha qilib chiqishingiz kerak bo'ladi. O'yin o'ynayotgan paytingizda u narsalar avtomatikka qayta ishga tushmaydi, chunki siz bir marta ularni zadachasini tugatgan bo'lasiz. Zadacha chiqib ketgan bo'lasiz shuning uchun. Bu yerda mana hamma programmalarda biz sinab zadacha qilib chiqamiz. Keraksiz programmalar bo'ladi. Sistemani o'zini servis sistemaga oid bo'lmagan o'sha programmalar hammasini nima qilib chiqing, orqa plandagi programmalarni yopib chiqing. O'shanda sizga bu narsalar o'yin o'ynayotgan paytingizda xalaqit bermaydi. Endi biz yana PUBG'ni nastroykasiga kiramiz. Oxirga qiladigan ishimiz. Aziz do'stlar, video biroz uzunroq bo'ladi, chunki videomizda har bitta detali, har bitta qilinayotgan nastroyka muhim. Shuni siz erinmasdan qilib chiqsangiz, xudo xolasa nimamiz, FPSimiz yaxshi natija ko'rsatib beradi bizga. Endi bu yerdan siz intellektualni nastroykaga qo'yasiz. OpenGL DirectX, OpenGL DirectX Plus intellektualni nastroykaga qo'yib turib, mana bu yerda ana bu sizda yoniq bo'ladi. Prioritet, Exposed Discrete Video Card shuni o'chiramiz. Render optimizatsiya, cache vizualizatsiya, bular hammasi nima turadi? Yoniq turadi. Uchalasi galochka turish kerak bo'ladi. Mana bu yerdan zakrit qilasiz. Siglajivaniyani zakrit qilasiz. Pamit. Endi operativkaga keladigan bo'lsak, agar mobodo operativka 8 GB bo'ladigan bo'lsa, 8 GB qo'ying, chunki 8 GB hammasidan mana shu emulyatorimiz foydalansin. Foydalansa, u sizga kutilgan natijani beradi. Protsessor. Agar protsessoringiz Toriyadr bo'lsa, bu yerga Toriyadrli protsessorni belgilab qo'ying. Endi ekran hajmini 1280x720, ekraningiz qanaqa bo'lsa, shunga qarab hajm belgilashingiz mumkin. Hajmda iloji boricha kichkinaroq qilsangiz, shunda sal tezroq bo'lishi ham mumkin. Endi tezroq bo'lishi ham mumkin emas, tezroq bo'lishi aniq. Uzr, kechirasizlar. Endi mana bu yerda 120, 160 dpi, 240 dpi, 480 dpi. Ya'ni kadrimizni качествосini so'rayapti. Biz 240 dpi ni tanlaymiz va igraga kiramiz. Endi igramizda bu yerda aytyaptiki SD720 piksel HD 1080 piksel. Ya'ni agar siz video kartangiz 2 GB bo'ladigan bo'lsa, video karta misol 1 GB, 2 GB даже shunaqa 2 GB ga yaqin video karta bo'lsa, mana buni tanlang. Agar 2 GB dan yuqori video karta bo'ladigan bo'lsa, buni tanlang. 4 GB dan yuqori video karta bo'lsa, buni tanlang. Men mana buni tanlayman. Качество изображения. Авто, средний, баланс, высокий. Sizni PUBG Mobile yuklab olganingizdan so'ng mana emulyatoringizda mana shu yangi nimaga emulyatoringizni yangi versiyaga obnovit qilganingizda mana FPS degan joy chiqadi. Shu FPSni siz 90 FPSga qo'ying va saqlanib qiling. Endi bundan butunlay chiqib ketamiz. Hamma nastroykalar saqlanib qolgan bo'lsangiz va biz emulyatorimizga boshqatdan kiramiz, uni boshidan.
Hop. Demek. Bu dostlar judayam mesela oson. Siz ozgina vaqt sarflaysiz, shu narsani qilasiz va albatta kerakli natijaga erishasiz. Bugun pamchini ishga tushirib ko'ramiz. Mana dostlar bizde nastroykalarda kabullik. Nastroykalar kabulganimizdan so'ng esa eng oxirgi kiradiganimiz oyun nastroykasiga kiramiz. Oyun nastroykasida grafikani to'g'ri holatda nastroyka qilib qo'ysak, hamma ishni bajargan bo'lamiz. Endi bu yerda grafika. Hop. Ekstremalni ultra 90 va 5 sekund mana shu nastroykaga qo'ying. Avtonastroyka grafikani o'chirib qo'ying. Siglajivaniyani ham o'chirib qo'ying. Plavni grafika plavni bo'lsin. Mana bu 90 sekund bo'lsin va OK qiling. Mana yangi parametrlar saqlanib bo'ldi. Endi biz bemalol o'yinni ishga tushirib, normal tezlikda o'ynashimiz mumkin. Mana o'zi bilinyapti, o'yinimizni nastroyka FPSimiz nastroyka bo'lgani, FPSimiz ortgani. Mana aziz do'stlar, biz barcha nastroykalarni qabuldik. Barcha nastroykalarni qilib bo'lganimizdan keyin o'yinga kirdik. Mana ko'rib turganingizdek FPSimiz 30 dan 45 dan oshmayotgan FPSimiz mana 42 ga chiqdi. Bir pas turib 50 60 ga ham qarab chiqib ketadi, chunki o'yin to'liq zagruzka qilib bo'lgandan keyin mana shu qilgan nastroykalarimiz, qo'shimcha programmalar, Windows nastroykalari hammasi bilan bo'lib bizning FPSimiz yuksaldi, ya'ni yuqoriga chiqdi. Bemalol hech qanday qotishlar yo'q. Mana atrof muhitda mana chiroyli normallik ko'rsatyapti. Hech qanaqangi ashibkalar qotib qolishlar yo'q. Do'stlar, va siz mana shu nastroykalarni hammasini to'g'ri qilsangiz, hamma nastroykalar qilib chiqsangiz, уже programmalarni o'rnatsangiz, xudo xohlasa siz FPS'ingiz ham normallik tezlashadi. Ishoning, hamma nastroykani qilib chiqing, erinmasdan bittama bitta har bitta videoni diqqat bilan ko'rib turib, har bitta detaliga qarab turib siz kompyuteringizni nastroyka qilib chiqing. Undan so'ng siz bemalol o'sha FPSda o'ynashingiz mumkin. Mana ko'rib turganingizdek FPS 54, 57, 58, 61 va shunaqa FPSga qarab turib chiqyapti. Do'stlar, video sizga foydali bo'ldi degan umiddaman. Videoni diqqatdan tomosha qiling. Keyingi videolarimizni o'tkazib yubormaslik uchun kanalga obuna bo'ling. Kanalimizda
Bundan ham foydali, bundan ham yaxshi videolar chiqarib borishda davom etaman. Va bizni qo'llab-quvvatlashni ham shu o'rinda unutmangiz do'stlar. Doimo videolarimizni kuzatib boring, like bosing, uni do'stlaringiz bilan ulashing. Fikrlaringiz, savollaringiz bo'lsa, bemalol kommentariyada qoldiring, Telegram grupa orqali yozing, qayeriga tushunmadingiz, qaysi dasturiga tushunmadingiz, Telegram grupa orqali ham programmani skachatib olishingiz mumkin. O'sha yerga mana bu programmani ssilkasini ham tashlab qo'yaman. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat aziz do'stlar. Send me your location and